Assalomu alaykum barchaga. Xudo xolasa bugun Qarshiyev Schoolda juda ham chiroyli natijalar bo'ldi va mana shu natijalarni sizlar bilan birga bo'lishmoqchimiz. Shu uchun biz bugun multi-leveldan chiroyli natijalarni qo'lga kiritgan o'quvchilarimizni suhbatga chaqirganmiz. Tayyor bo'lsanglar, Xudo xolasa suhbatni boshlaymiz. Assalomu alaykum aziz o'quvchilarim, xush kelibsizlar podkastimizga. Endi bitta sizlar bilan chiroyli suhbat qilib olamiz. Mana shu muvaffaqiyatga qanday erishganligimiz to'g'risida qanaqa qilib biz sertifikatni qisqa muddatda qo'lga kiritganligimiz bo'yicha. Xo'p, E'zoza qizim, qisqagina o'zingizni tanishtirib o'tsangiz. Meni ismim E'zoza, familiyam Qilisheva. Men hozirda 6-sinfda o'qiyman va Qarshiyev Schoolda ingliz tili bo'yicha darsga qatnayapman. E'zoza qizim, avvalambor sizni tabriklaymiz. Bitta ko'rsatib qo'yamiz endi. Xo'p, overall 53 B2 sertifikatini qo'lga kiritgan E'zoza qizim 6-sinfda o'qiydi va bizning eng namunali o'quvchilarimizdan hisoblanadi. Xo'p, listeningdan 68, ya'ni C1 ni qo'lga kiritgan qizimiz. Readingdan 52 ball, writing 47 va speaking 46, overall 53 ball. E'zoza qizim, tabriklaymiz. Avvalambor mana shu sertifikat sizni hayotingizning yaxshi kunlariga xizmat qilsin. Birinchi savolim sizga. Xo'p, ustozingiz kim edi? Ikkinchi savolim sizga, qancha vaqtda shu sertifikatni qo'lga kiritdingiz? Men bu sertifikatni 7 oyda qo'lga kiritdim va meni ikkita ustozim bor. Birinchisi siz, ikkinchisi esa Nurbek Qarshiyev. Xo'p, asosiy darslarni sizga kim o'tdi? Nurbek Qarshiyev. Endi menda savol bor. 7 oy davomida siz qay holatda darslarni o'zlashtirdingiz? Grammatika ham o'tildimi yoki faqatgina siz sertifikat tizimi bo'yicha tayyorgarlik ko'rdingizmi? Bizda 12 marta bir haftada dars o'tiladi, har kuni 2 martadan va ertalabkilari faqat grammatika o'tiladi. Abituriyentlarga esa sifr sistemasi dars o'tilgan. Demak, xulosa qiladigan bo'lsak, 6-sinf o'quvchilarimiz bilan bizning ustozimiz Nurbek Qarshiyev har kuni 2 mahaldan ishlagan. Abitgacha to'liq grammatika o'tilgan, vokabulardan ishlangan. Abitdan keyin esa sifr sistemasi bo'yicha darslar o'tilgan va natijani ko'rib turibsiz. Mana 4 ta o'quvchimiz, 3 tasi 6-sinf, 1 dona o'quvchimiz 7-sinf va 4 talasi ham natija qilishgan. Alhamdulillah. Xo'p, sizda eng ko'p qiynalgan partingiz qaysi bo'ldi? Readingmi, listeningmi, writingmi, speakingmi? Eng ko'p qiynalganim reading bo'lgan, chunki readingda tarjima qilish qiyin bo'lgan, juda ko'p bilmagan lug'atlarim bo'lgan, boshida shuning uchun o'zlashtira olmaganman. Eng yaxshi ko'rib, haligi o'zlashtirgan partingiz qaysi bo'ldi? Eng yaxshi ko'rganim listening bo'lgan, chunki listening menga yoqadi, shunday eshitish uchun eshitib yozib ketish. Ko'rib turibmiz, listening rostdan ham yaxshi ko'rar ekan E'zoza qizimiz, chunki 68 C1 joyi kelsa, mana degan zo'r o'quvchilar kerak bo'lsa, uncha tayyorgarlik ko'rgan kuchli kandidatlar ham 68 C1 ballni kamdan kam holatda qo'lga kiritishadi. Xo'p, juda ham zo'r E'zoza qizim. Qisqagina o'zimizni tanishtirib o'tamiz. Men Baynamjonov Ibrohimjon, 6-sinfda o'qiyman. Hozirda Qarshiyev Schoolda ingliz tilini o'rganmoqdaman. Ibrohimjon, qancha vaqt o'rgandik, qaysi ustozlardan o'rgandik va qanaqa natijalarni qo'lga kiritdik? Marhamat. 7 oyda bu natijaga erishdik. Buning uchun bizga ikkita ustoz kerak bo'ldi. Biri siz va ikkinchisi Nurbek Qarshiyev va bu uchun biz 51 B2 sertifikatini qo'lga kiritdik. Zo'r. Ibrohimjon ham 6-sinfda o'qiydi va overall 51 B2 sertifikatini qo'lga kiritgan. Xo'p, Ibrohimjon, darslar qay tartibda olib borildi va mana shu tartibda olib borilgan darslar sizga ma'qul keldimi, ukajonim? Albatta bu ma'qul keldi, chunki darslar juda sifatli va tushunarli o'tildi. Chunki 2 xil mahal o'tiladi. Bu degani tug'urakning sifatini oshirish va tushunarli qilib o'tish bir usuli hisoblanadi. Siz darslardan qoniqdingizmi? Ha. Yaxshi. Xo'p, bitta beringlar sertifikatni bitta ko'rsatib qo'yaylik. Bizni kuzatayotganlar bo'ladigan bo'lsa, 6-sinf o'quvchidan overall 51 natija. Xo'p, listening 54 chiqib bergan, reading 59 chiqib bergan. Xo'p, writingimiz 43 va speakingimiz 47, overall B2 natija. Ibrohimjon, tabriklaymiz. Ilohim faqat yaxshi kunlaringizga xizmat qilsin. Dadangizda, ayingizda, hamma oldida har doim yuzlaringiz yorug' bersin, ukajonim. Xo'p, qisqagina Abdurahmonjon o'zimizni tanishtirib o'tiramiz. Meni ismim Nigmat Abdurahmon va men hozirda 6-sinf o'quvchiman va Qarshiyev Schoolda ingliz tili fanini o'rganib kelyapman. Zo'r gap bo'lishi mumkin emas. Abdurahmonjon, bittagina sertifikatni menga berasiz. Xo'p, demak, Nigmatov Abdurahmonjon o'quvchimiz ayni vaqtda 6-sinfda o'qiydi. Listening ballari 61. Bizga eng muhim joy mana shu bo'ladi. 61 bu deyarli C1 da tagiga borgan. Xo'p, writingimiz 51 chiqqan.
readingimiz 45, speakingimiz 37 chiqib bergan bizga. Overall 49 B1 natija. Tabriklaymiz Abdurahmonjon, yaxshi kunlarga xizmat qilsin. Abdurahmonjon, Qarshiyev Schoolni aynan sizga eng yoqqan tomoni nimada bo'ldi? Menga bu o'quv markazining eng yoqqan tomoni har kuni 2 mahaldan dars o'tadi va 2 mahaldan 2 ta dars ham juda qiziqarli va hamma o'quvchilarga yoqadi. Aha. Xo'p, asosiy ustozingiz kim edi? Asosiy ustozim Nurbek Qarshiyev Aha. va grammatikani o'rgatadigan ustozim Sirojin Qarshiyev, ya'ni siz. Yaxshi. Xo'p, bizni kuzatayotganlarga aytmoqchi bo'lganimiz, bu o'quvchilarimiz bilan birga biz haftani har kunida dars olib borganmiz. Aytaylik, grammatikani Grammar 1, Grammar 2, Grammar 3 va plus boshqa qo'shimcha ma'lumotlarni ham hammasi o'qitilgan. Vokablar bilan esa alohida ishlangan o'quvchilarimiz bilan va abitdan keyin to'liq biz sertifikat sistemasida darslarni olib borganmiz va hali bu bo'yicha batafsil to'xtalamiz. Marhamat, Ma'rufjon, o'zimizni tanishtirib o'tamiz. Men Eshqobod Ma'rufbek, hozir 7-sinf o'quvchisiman va Qarshiyev School o'quv markazida ingliz tilidan to'garakka boraman. Zo'r. Xo'p, Ma'rufjon, avvalambor sertifikat muborak bo'lsin. Yaxshi kunlarga xizmat qilsin. Ma'rufjon, asosiy ustozingiz sizda kim edi? Asosiy ustozim Nurbek Qarshiyev va siz. Zo'r. Xo'p, Ma'rufjon, bizda aynan ustozimiz Nurbek Qarshiyevni sizga eng yoqqan 3 ta xislati. Nurbek Qarshiyevning eng yoqqan 3 ta xislati doim bizlarga motivatsiya beradi va hech qachon to'xtab qolishni o'rgatmaydi. Doimo olg'a intilishni aytadi. Yaxshi. Demak, 4 o'quvchimiz ham chiroyli natijalarni qo'lga kiritdi. Bundan tashqari bizda yana 2 ta sertifikatimiz bor. Bu bitta oyda chiqyapti. Baturova Farizabonu qizimiz 8-sinfda o'qiydi. Overall 61 ball natijani qo'lga kiritgan. B1 semiz hisoblanadi. Qizimiz lekin O'zbekistonda rekordlarni ham qo'yib qo'ydi. Odatda mana shu aprel va mart imtihonlari juda ham qiyin bo'ldi. Uncha kandidatlar natija qila olmay turgan vaqtda 8-sinf o'quvchimizdan shedevr natija. Xo'p, listening 73. Bu degani C1 ham eng balandi degani. Reading 68. Bu ham C1 daraja degani 8-sinf o'quvchisidan. Xo'p, writing ballari 51, speaking ballari 50. Menimcha juda ham chiroyli natija. O'zbekistonda hamma havas qiladigan natijalardan biri. Farizabonu qizimiz bugun ma'lum bir sabablarga ko'ra kela olmadi podkastimizga, lekin qizimizni tabriklaymiz. Ilohim faqat yaxshi kunlariga xizmat qilsin sertifikati. Yana bir bizda sertifikatimiz bor. Bu qizimiz ham 8-sinfda tahsil oladi Qarshiyev Schoolda. Xo'p, Egamberdiyeva Kumush qizimiz overall B2 natijani chiqarib bergan, ballari 57 va listening C1 chiqib bergan 65. E'tibor qilgan bo'lsangiz, E'zoza qizim 6-sinfda o'qiydi, lekin listeninglari 68 C1 daraja. Va reading ballari 56 chiqib bergan, writing 57 va speaking ballari 51, overall 57 natija. Menimcha 8-sinf o'quvchisi uchun havas qilarli daraja deb o'ylayman. Xo'p, endi barcha o'quvchilarimizda ilohim natijalar bundanda yuqori bo'lsin, ota-onasini har doim suyuntirib yurishsin va endi bitta savol bilan yuzlanmoqchiman. E'zoza qizim, siz mana shu sertifikatni qo'lga kiritayotganda aynan 4 ta skill bo'yicha reading, listening, writing va speaking bo'yicha qaysi kitoblardan dars olib bordilaringiz Nurbek ustoz bilan birgalikda? Maxsus kitoblar bormikan yoki qanaqadir bir o'stiradigan bizni? Biz Qarshiyev Schoolda ko'pincha Qarshiyev Schoolni o'zi yaratgan va tuzgan kitoblarida ko'proq ishladik va bular Skill Builder, Skill Boost, Focus for Skills va Get kitoblari bo'ldi. Bular bizga juda foyda berdi. Masalan, reading bilan listeningimiz juda ko'p oshdi. Shu kitoblarni ishlash bilan. Zo'r. Demak, Nurbek ustoz ko'pincha Skill Boost kitobidan, Skill Builder kitobidan hamda Focus for Skills kitoblaridan darslarni o'tdik. Hali o'zlari 6-7-sinf o'quvchilari bilan hammasi, lekin natijamiz menimcha juda ham hayratlanarli. Xo'p, Ibrohimjon, bizda maxsus kitoblarimizda sizga yoqqan tomoni nimada bo'ldi? Haqiqatan ham bizda maxsus kitoblarimiz o'quvchini o'stirib bera olarmikan? Bunga qo'shilaman, chunki birinchi o'rinda agar darangiz past bo'lsa, skill boostni ishlashingiz kerak. Bu sizni YouTube B1 olib chiqadi. Bundan keyin Skill Builder degan kitob ham bor. Bu o'sha B1 dan B2 olib chiqadi. B2 ni agar biroz qiynalayotgan bo'lsangiz, Focus for Skills kitoblari ham bor. Bu B2 dan C1 ga olib chiqadi. Zo'r. Kitobni mazza qildinglarmi? Yaxshi. Endi Abdurahmonjon, Nurbek ustoz sizlar bilan ishlaganda mock imtihonlarni ham oldimmi, umuman olmadimmi?
Ha, MOOC imtihonlarini oldi. Har haftada 2 martadan MOOC imtihonini ustoz oldi. Moklarda natijamiz qanaqa edi? O'zi moklarda bituga yetayotdimi yo yetmayotdimi? Ha, MOOClarda reading va listening har doim bitu chiqib beradi. Zo'r. Endi Mahrojon keyingi savolim sizga bo'ladi. Speakinglar qanaqa olib borilardi ustoz bilan birga? Speakinglar zo'r olib borilardi. Bir haftada 3 marta speaking bo'lib, ustoz hamma bilan individualniy so'rardi. Xo'p, mana speaking haligi darslari bo'lgan vaqtda part 1, part 2, part 3 bir vaqtda berib yuborganmi ustoz yoki alohida ishlab borganmidi? Boshida alohida ishladik, keyin kitobimiz ustiga borayotgani sababli biz hammasini bitta qilib, xuddi seferdagi MOOC qilib so'rab ketayotganmiz. Zo'r. Endi yana bitta savolim. Sizlarning guruhlaringizda o'zi bolalarning soni chegaralangan, to'g'rimi? Haligi ko'p o'quvchi o'qitmasdik. 20 tami, 22 ta boladan oshirmaganmiz. Xo'p, sizlarning guruhlaringizda o'qiyotgan boshqa o'quvchilarimizda ham nima deysiz hozir? Topshirsa, sertifikat oladigan darajadagi potensialli o'quvchilar bormi yana? Bor. Masalan, kim hozir topshirsa olishi mumkin sizlarning guruhlaringizda? Zulfiqor va Asal qizimiz olishi mumkinmi? Xudo xolasa ham oladi. Aha. Xo'p, Gulchehra qizimiz tayyor bo'lib qolganmi? Nazogat qizimizchi? Xudo xolasa mana u yerda o'quvchilarimiz ko'p edi, hozir esim kelmayapti. Abdumalik o'quvchimiz bor edi, to'g'rimi? Va hokazo. Xo'p, xudo xolasa sizlarning guruhlaringizdan biz yuqori natijalarni kutib qolamiz. Mabodo sizdan kimdir ingliz tili o'rganmoqchiman desa, siz chin yurakdan Qarshiyev School'ni tavsiya qila olarmidingiz? Ha, albatta. Nimaga Qarshiyev School'da ingliz tilini o'qish kerak? Chunki Qarshiyev School'da darslar juda ko'p vaqt olib boriladi va Qarshiyev School ustozlari ham juda malakali va tajribali. Ular 2-3 oy davomida o'quvchi tayyorlab, bemalol o'quvchilarni sertifikatga tayyorlasa bo'ladi. Ibrohimjon, yurakdan tavsiya qila olamizmi? Ha, buning uchun ustozlar juda ham malakali aytib o'tganday va bundan tashqari o'quvchi ham o'zida tirishqoq bo'lishi kerak. To'g'ri. Xo'p, biz aytmoqchi bo'lgan narsamiz shu, rostdan ham o'qituvchi bilan birgalikda o'quvchi va uni ota-onasi ham yaxshi e'tiborda bo'lish kerak o'qishga deb o'ylayman. Chunki qars ikki qo'ldan chiqadi. O'quvchi, ota-ona hamkorligida ishlanadigan bo'lsa, natijalar menimcha juda ham chiroyli bo'ladi deb o'ylayman. Xo'p, aziz o'quvchilarim, albatta sizlarga kattakon rahmat. Men o'ylayman, qisqa, lo'nda, chiroyli suhbat qildik va o'zlaringizdan keyingi topshiradigan o'quvchilarga agar imkoni bo'lsa, 2 tadan yoki 3 donadan bir o'zlaringizning maslahatlaringizni berib o'tsangiz. Birinchisi Abdurahmonjon bo'ladi. Topshirmoqchi bo'lgan sertifikatga o'zingiz tengqurlaringizga beradigan 3 dona yoki 2 dona maslahatingiz. Birinchidan sertifikatga topshirish uchun har kuni uy vazifalarini, berilgan uy vazifalarini qilish kerak va har kuni uyda o'zi individualniy o'zga-o'zi speaking qilish kerak. Xo'p, Ibrohimjon qanaqa maslahatlarni beramiz? Albatta, bu uchun ustoz bilan ishlash kerak ko'pincha va ko'proq kitob o'qish kerak menimcha. E'zoz qizim, siz qanaqa maslahat berasiz? Ustoz juda malakali bo'lishi kerak va o'quvchi ustoz aytgan paytda vazifalarini yoki qanaqadir kitob aytgan bo'lsa, uni joyida olish kerak yoki bajarish kerak va u uyda o'zi ham tirishqoqlik bilan qiziqib o'qishi kerak. Shunaqa vaqtlar bo'lganmi sizda? Ingliz tili qiyin, charchadim, o'rgana olmayapman, nimagadir natijam zo'r o'smayapti degan bir vaqtlar ham bo'lganmi? Bo'lgan. Boshida birinchi Qarshiyev School'ga kelganimda MOOC ishlaganimda natijalar juda past chiqqan. O'sha payt siqilib, yana hali zo'r bo'lib ketaman deb ustimda ishlaganman. O'sha siqilib qolgan vaqtda nima qilsak bo'ladi, nima qilsak eng yaxshi yechim bo'ladi? Endi 6-sinf nuqtai nazaridan qarayapmiz-da bunga. Siqilib qolmaslik uchun darsda davom etish kerak. Chunki qanaqadir yomon natija chiqib qoldi, shu bilan hayotimiz to'xtab qolmaydi yoki-da nimadir xato ketib qolmaydi. Mashalloh, rahmat. 6-sinf o'quvchisan. Menimcha juda ham bir go'zal maslahatlar. Xo'p, Mag'rurjon, o'zingizning maslahatingiz, o'zingizning tengqurlaringizga. Sertifikatga tayyorlanayotgan paytda tushunmagan narsani ustozdan doim so'rash kerak. Buni uyatli tomoni yo'q va doim o'z ustida uyda ishlash kerak. Demak, hammalaringizga rahmat kattakon, juda ham chiroyli suhbat qildik. Xudo xolasa Qarshiyev School'da YouTube kanaliga, Instagram sahifasiga obuna bo'lib qo'ying. Xudo xolasa bundan-da qiziqarli ma'lumotlar, qiziqarli natijalar bilan sizlarni xursand qilishda davom etamiz nasib bo'lsa va agarda imkon bo'lsa, mana shu 6-7-sinf o'quvchilarimiz uchun like-ni ayamang. Sizlarni hammalaringizni yaxshi ko'ramiz. Yaxshi kunlarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling. Sog' bo'linglar, rahmat sizlarga.